Assalomu alaykum aka, qalaysiz? Sog'liqlar yaxshimi, charchamayapsizmi, ishlar bo'lyaptimi? Hop, target aka, ketishi yaxshi, но 17 ta lid tushgan, jami shu paytgacha 47 dollar 87 sent sarf bo'lgan va bitta telefon, bitta nomer, ya'ni bitta lid sizga 2 dollar 82 sentdan tushyapti. Unumli foydalaning aka, nomerlar tushishi, telefonlar kelishi bo'lsa, shunga bir update berib qo'yay dedim, ya'ni hisobot. Xudo xohlasa, 20-sanada o'chadi, ungacha yaxshilab harakat qilib oling. Farruhbek, juda katta rahmat, jigarim. Mana shu 4 kun ichida, 5 kun bo'ldimi, hozir mana Qo'qondan qaytyapman, uchinchi заказ ni oldim, behisob shukur. Yana 2-3 kunda nasib qilsa bir ikkita olsam, men bag'oyatda xursand bo'laman. Hozircha uchta oldim, jigarim. Sizga ham rahmat, mabodo aloqadaman. Ko'ramiz, vaziyatga qarab ulab ham yuborishimiz mumkin yo bir hafta, 10 kun o'tkazib, yana сразу boshqa videoga yoqishimiz mumkin. Oldindan juda katta rahmat.